Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat, xush keldingiz. O'zingizni tanishtirasiz va studiyaga nima maqsadda kelganingizni to'la aytib bersangiz, sizga yo'nalish berishga harakat qilaman. Yoshim 31 da. Oilaliman. Xo'p. 3 farzandim bor. Hozir uydaman. Uy bekasi. Tikuvchidim. O'zim sexim bor. Tikuvchilik. Aha, yaxshi. Turmush qurganingizga necha yil bo'ldi? Turmush qurganimga 9 yil bo'ldi. Birga yashaysiz bilan. Yaxshi. Baxtli oila, o'zimda muammo. Xo'p. Nima maqsadda keldingiz? Nima sizni qiynayapti hozir? O'zim topishga harakat qilish boshladim. 30 yoshli krizis bo'lar ekan-ku. Ana o'shanda o'zimni qidirishni boshladim. 3-chi farzandimni dunyoga keltirdim. 3-chi farzandimni dunyoga keltirishim bilan shu o'zimni mana ikkita farzandim bo'lganda, ikkita farzandimning orasida men ishlarimni qilganman, o'sha tsexim bilan shug'ullanganman, reja qo'yib amalga oshirib kelyotdim. Keyin shu 3-chi farzandimni dunyoga keltirgandan keyin enagam ketdi. Ketgandan keyin yaxshi enaga topa olmadim. Enagadan xafa bo'ldingizmi? Xafa bo'lib ketdingiz? Xafa qilib ketdingiz? Yo'q, yo'q. Qaytanga. Xursand. Undan juda ko'nglim to'lgan edi. Turmushga chiqdi, undan ko'nglim to'ldi. Lekin bolamni qaysidir muddat katta qilib berdi. 1 yoshgacha katta qilib berdi, lekin bu paytgacha men o'zimni o'sha izlayotgan paytimda tushundimki, demakki meni endi vazifam onalik vazifasi bo'lish kerakligini tushundim. Chunki undan oldin o'zim men ko'pchilik atrofimda etardi-da, 3-ta tug'di, ani yuraverasan, onalik vazifasini olmagan deysan, onaga ham o'xshamaysan, ketaverasan xohlagan joyingga, rejalaringni qilaverasan. Oymam etardilar, ona bo'lish kerak. Onalik mehr bo'lish kerak, onalik vazifalarni qilganman, uni qona bo'lmaganman derdilar demakki. Shundan keyin xuddi Alloh mana senga deb vaziyatga tushirib qo'ydi-da, ona bo'lgin degandek-da. Keyin men stressga tushdim-da, zalga bora olmadim, ishimni qila olmadim. Hamma narsa to'xtab, faqat yo'q bolalaringga mehr ber degandek menga belgi kelurdi. O'shandan keyin men o'zim bilan kurashib, yo'q, endi men hozir o'zimni to'xtatib, shu hamma narsada ona bo'laman dedim. Onalik vazifasini qilaman dedim. Qila olmadim. Shu mana shu 1 yil ichida bo'lgan narsa, qila olmadim. Qanaqa baqiradigan onaga aylandim. Yaxshi ona bo'la olmadim. Yo'q. Ana xuddiki bilamanki mishat xalaqit beryotgandek bo'ldi. Siz o'zingiz topishingiz uchun bola xalaqit beryapti. Yaxshi yuradim-ku. Nimaki o'zi ona bo'la bola tug'ar ekan deb o'ylash boshladim-da. Keyin istixora duolarini o'qib, shu ko'proq Allohga yuzlanganimdan keyin o'zgardim. Ya'ni kim bolalarimga nisbatan mehrim o'zgardi. Boshqacha bo'ldim. Bog'chiga berardim-da, kichkina paytidan bog'chiga berib yorgan, oldim-da, bog'chada o'zim qarayman dedim-da. Yuragim kengroq bo'ldi. Hozirgi kunda mana shu 6 oy ichida, 1 yil ichida bo'layotgan narsa bo'lsa, mana shu 6 oy oxirgi 6 oyda ona bo'ldim-da, haqiqiy ona bo'ldim. O'zim tushunmayapman-da, qanaqasiga men shunaqa ona bo'lishim mumkin ekan? Demakki, menda bor ekan onalik tuyg'usi deb ona bo'ldim. Ko'chada olib yursam kiyimchalari bilan oyim aytardi, kiyim olib yurish kerak bolaga ko'chada, pampers olib yurish kerak, kerak narsalarni olib yurish kerak. Ona bo'ldim, olib yuribman bolalarimga mehr beryapman. Ora-orada bo'lib turadi baribir, ani ichimdagi ani chiqib ketadi. Ego o'zimni yaxshi ko'rish deydimi buni? Balki oshib ketganmi bilmayman-da. Ora-orada bo'lib turadi, lekin sal qismga tuzaldim menimcha. Xo'p, maqsadingiz yonimga kelishda tuzalibsiz, o'tibsiz shuncha narsadan tushunibsiz. Shu to'g'ri tushundimmi, to'g'ri yo'ldamanmi? Yana kelib chiqmaydimi shunaqa muammo? Farzandingiz necha yosh? Hozir kim 2 yosh. 2 yosh kichkinasi. Katta farzandlaringiz necha yosh? Orasi kichkina 3 yosh.
birinchi farzandga. Birinchi farzandim 7 yosh. 7 yosh. Ikkinchisi 3 yosh. Xo'p. Bu 2 yosh. 2 yosh. Qarang. O'zi aslida olganda mana o'zingiz aytdingiz. Ayollarda eng kuchli o'tayotgan krizis vaqti o'rta yosh hisoblanadi. Bu 30 yosh hisoblanadi. Bunaqa paytda odam, ayollar o'zini topishga, yuqoriga ko'tarilishga, ya'ni hayotini 190% ga almashtirib, o'zligini topishga, ya'ni o'zini nimadandir namoyon qilishni istashadi. O'sha o'rta yoshda. Bo'ldi, yetadi. Agar turmush qurgan bo'lsa, mana ona bo'ldim, hamma yo'ni qilib berdim. Endi men qaniman men deb izlashni boshlayotgan, ya'ni vaziyat yuzaga keladi. Bu o'sha 29, 28 yoshdan 30, 31, 33 yoshgacha 3 yil, 4 yil davomida har bir ayolda o'tadigan vaziyat bo'ladi. Ya'ni o'sha paytda kimdir ajrashib ketgisi keladi, siz aytgandek nimaga ham tug'dim deysiz, katta to'ntarilish yuzaga keladi. Bu normal holat. Bunday holatda nima tavsiya qiladi psixologlar? O'zini ustidan ishlash, ruhshunosga borish, ya'ni asab sistemasini joylash, xotirjam, faqat xotirjam bo'ling deydi. Xotirjam bo'lsangizgina o'zingiz istagan yutuqlaringizga erishasiz. Agar xotirjam bo'lmasangiz, baribir orqaga tortaverasiz. Kimdir o'zini orqaga tortadi, ya'ni yomon hammasi yomon deb. Bu 40 yoshgacha davom etishi mumkin. Va sog'lig'i yomonlashishi belgilari, oilasi buzilib ketishi belgilari. Yana ko'pgina narsalarni yuzaga keltirishi mumkin. Lekin kimdir buni tushunib qoladi. Nimaga unaqa bo'ladi? Men unaqa emas edim yoki bu men emasman. Men boshqacha insonman. Nima qilsam buni o'zgartirsam bo'ladi? Ongli ravishda yashovchi odamlarda bu savollar yuzaga keladi. Ya'ni sizga o'xshab. To'g'rimi, noto'g'rimi? Qilaymanmi, qilmaymanmi? Nima bo'ladi? Endi shu vaziyatda turgan paytingizda o'zi har bir ayol, har bir bolada tug'ruqgacha, tug'ruqdan keyingi depressiyadan o'tadi. Bu oldinlari bizni onalarimiz davrida bu depressiyalar yuziga chiqmagan. Ularga yuziga chiqarish mumkin emas bo'lgan. Sabr qilish kerak, chidash kerak va oddiy holat ular kimdan olgan? Bolalaridan olishgan. Demak, biz ko'pgina biz aziyat chekkanmiz o'sha krizis davrida. Boshqa odam ularga yordam bera olmagan, boshqa odamdan ular alamini olisha olmagan. Ko'pincha endi hammasi ham, balki eridan olgan bo'lishi mumkin. Lekin katta yo'qotish, katta bir travmalar orqali o'tishgan. Bugungi kunda endi bu krizislar, bu depressiyalar, ya'ni tug'ruqgacha, tug'ruqdan keyin degan holatlar ajratilib psixologiyada yuzaga kelganligi uchun buni biz o'tkazib berishimizni asl mohiyati bu 3 yil, ya'ni 4 yilni o'z ichiga oladi. Demak, tug'ilgunga qadarga bo'layotgan depressiya bu ikki qatlik davrimizda bo'layotgan depressiyadir. Hammada har xil o'tadi. Sizni tug'ilgunga qadarga bo'layotgan depressiyangizni yaxshi yoki yomon o'tishi bu sizni bolaligingizga borib taqaladi. Agar sizni DNKda onangiz sizga ikki qat bo'lganda yaxshi o'tkazgan bo'lsa, ya'ni o'sha o'tish davrlarida yaxshi o'tgan bo'lsa, sizda bu yaxshi o'tadi. Yoki siz kichik paytingizda, bolaligingizda travma hamma bolada bo'ladi, faqat qanaqa travmaligiga qarab. Unda yaxshi bo'ladi. Agar nobodo katta travmada bola 7 yoshgacha o'tgan bo'lsangiz, masalan, siz deyligan va onangizning ikki qatligi sizga bo'lgan paytidagi homiladorlik davri yomon o'tgan bo'lsa, siz o'zingiz homilador bo'lgan paytingiz juda yomon o'tkazasiz buni. Tushunarli? Endi mana dunyoga bola keldi. Albatta sizni yashab o'tgan hayot, yashab kelayotgan hayotingizdan butunlay boshqacha hayotga o'tishingizdir bu. O'zgarish 180% ga. Uyqusizlik, ya'ni birinchi bizani psixikamizni buzadigan, tug'ruqdan keyingi bizani psixologik holatimizni buzayotgan birinchi vaziyat uyquning normal emasligida. Chunki bilasizki, har ikki soatda uyg'onamiz. Qanaqa bola bo'lishiga qarab yana u, hattoki eng yuvosh bolada ham, ya'ni 2 soat uyg'onishi, uni qorni og'rishi, oddiy vaziyatlarni bo'lib o'tishi bu tabiiy holat. Biz shunga mos uni biz joylasha olishimiz kerak. Va bilasizmi, 100% hech kim joylasha olmaydi bunga. Agar xo'p, ona bolaligi yaxshi o'tgan bo'lsa, siz aytgandagi joylashishga harakat qiladi. Agar o'zini davri yomon o'tgan bo'lsa, o'zi dunyoga kelgan paytda o'zini onasi juda katta krizisda 3 yoshgacha bolasini katta qilgan bo'lsa, siz 3 yoshgacha katta travmada katta bo'lgan bo'lsangiz, siz bolangizga uni bera olmaysiz. O'zingiz qaytadan o'sha 3 yosh davringizga o'zingiz birga tushib qolasiz. Bolangiz yig'lasa qo'shilib yig'laysiz. Kasal bo'lsa birga kasal bo'lasiz. Jahlingiz birga chiqadi.
Ne o'zi duoda odamlar nimaga kerak edi o'zi birgalikda o'tasiz shu bilan. Sizni o'zingizni 3 yoshgacha bo'lgan davringiz proработка bo'lishni boshlaydi. Kimdir tushunadi, tushunadi, kimdir tushunmaydi buni. Tushunmagan holatlarda onalarda juda ham ko'p suitsid tusasida yangilar kelishi mumkin. Bolani urush, bolani o'ldirib qo'yish darajasiga kelishadi. Shunaqa onalar ko'rganmizki, o'zini bolasini nimadir qilib qo'yibdi. U nimadan kelib chiqadi? O'sha krizisda unga hech kim, ya'ni depressiyada hech kim yordam bermagan unga. Yordam bermagan hech kim. O'zini o'ziga ham yordam berishni bilmagan. Chetdagi turmush o'rtog'i tomonidan yordam ham qo'li cho'zilmagan bu ayolga. Yo o'ziga bir nima qiladi yoki bolasiga zarar yetkazadi. To'g'ri. Bu bekorga kelib chiqmaydi ya, buni biz chekkadan qarab qoralaymiz. Va qanaqa ona ekan o'zi deb. Hech ham o'zi psixologik holati yaxshi emasligidan kelib chiqadi. To'g'ri. Endi bu 3 yosh sizda nima bo'lyapti? Do'ni bilmayman, lekin keyingi holat 3 yoshgacha shu bo'lishi mumkin. 4 yil davomida 3 yildan 4 yilgacha ikkinchi keyingi bolani dunyoga keltirmaslik tavsiyasi bor. To'g'ri. Bu bekorga emas. Siz nima qilgansiz? Men tug'uribman. Aha. Ustiga depressiyani yana bitta depressiya yopib qo'ygansiz. To'g'ri, to'g'ri. U chiqib ketmasdan keyingisini bergansiz o'zingizga. Va bu sizda portlash, yana plus sizning o'zingizning krizisingiz, yosh krizisingiz, o'rta yoshlik. Uchta jarayon sizni ko'tarib yuborgan. Yaxshikim to'g'ri vaziyatdan chiqishga harakat qilgansiz. Bo'ldi, o'zimni bosishim kerak, men ona bo'lib berishim kerak, qaytadan nimadir. Endi qarang-da, shuncha vaqt energiyani ketib qolishi sizga ikkita bolangizni sizga tiqilgan ustanovkalar. Voy, sen yaxshi ona emassan, qara qo'yma, yaxshi emas ekan, mehr bera olmayotgan ekanman. Voy, voy, yumushingiz uchun. Menga chetdan kelgan. Kelgan narsalar uchun energiyani chiqarib yuborishingiz kerak bo'lgan. U yerga tegib ketish kerak, nimadir uni hayotida o'zi chiqarganman. Siz o'zingiz chiqargansiz. Chunki siz o'zingizni yaxshi ona deb hisoblamagansiz. Ha, onalik unday bo'lmas ekan, onam unaqa ona bo'lmagan ekanlar-ku. Nimaga unaqa qilyapmanmi? Yo'qman, bu berishim kerak. Yo'q, agar enaga ketmasa, haqiqiy ona roliga tusha olmayman. Taqdir yo'lim shunaqa bo'ldi demoqchisiz. Siz o'zingiz buni to'g'irlagansiz. To'g'irlagan. Ya'ni abdorlik, ona oyatdorlik hissida bo'lgan va enaga erga tekishib ketish kerak bo'lgan va boshqa o'rniga enaga kirmaslik kerak. Siz jazolanishingiz kerak. Abdorsiz-ku, yaxshi ona bo'lmagansiz. To'g'ri. Jazolanadigan darajaga o'zingizni olib keldingiz. Mana endiki xuddi mana ona ham bo'lding, mana qiynalyapsan. Sen zo'rsan, sen zo'r onasan, qiynalib bolani katta qilyapsan. Hammaga yoqyapti. Tushuncha, boshqalarga yoqish tushunchasi, boshqalarga yaxshi ko'rinish tushunchasi sizni qaysidir ma'noda ichingizda samosenkachingizni ko'tarayotgandek his qilyapsiz o'zingizni. Va bir-bir o'zingizga qaytib qolgan paytingiz, nima qilyapman o'zi, deyapsiz. Qaysi yo'l to'g'ri? Bilasizmi, bu bilan bu noto'g'ri deb bo'lmaydi. Ikkalasini birga olib borish bemalol mumkin. Mumkin. Enaga bo'lib siz haqiqiy ona bo'lib berishingiz mumkin. Shunaqa edi. Shunaqa edi. Oyim aytgandilarki, yo'q, unaqa bo'lmaydi de. Ana ko'rdingiz? Ular endi o'zlari shunday o'tgani uchun unaqa bo'lmaydi ko'rgan narsa. Keyin shuni tushunib qoldim. O'zi shunaqa etardim de oyimga. Siz o'rningiz boshqa, meniki boshqa. Asan meni farzandimsan-ku, samanga o'xshashing kerak-ku. Keyin yo'q, men individual insonman. Ularga nima uchun kerak? Faqat shunaqasan deydi oyim menga. Yo'q, ularga nima uchun siz o'xshashi kerak? O'zi to'g'ri qilganligini isbotlash uchun siz qilib berishingiz kerak. Men onamga tasdiqlashim kerak. Xuddiki onangiz yaxshi to'g'ri ona bo'lgan va farzandi ham shunday ona bo'lib beryapti. O'zi yaxshi ona sizga bo'lganini ko'rish uchun siz ham shunaqa ona bo'lib berishingiz kerak. Bu qonundir. Ularni ong ostida. Shuning uchun bizga o'zlariniki tiqishadi. Ularda boshqa ssenariy yo'q. Ona bo'lish boshqa ssenariysi. Ona bo'lganlar-da chunki. Shunaqa ona bo'lganlar. Haqiqiy ona. Hozirgi zamonda boshqacha ham ona bo'lish mumkin. Mumkin ha. Mamnaqa aytadilar-da, mana san ona bo'lib ham ishingni qilgan, mehr kam ekan deb bolalarimdi. Shunday onalar borki, oldimga ko'p kelishadi. Kun bo'yi birga bo'lib ham o'sha mehrni bera olmaydigan onalar. Albatta, ha, shunaqa onalar. To'g'ri bera olmaydi. Lekin shunday onalar borki, ishlab ham vaqtida kerak joyida bera oladi. Qanday? Kun bo'yi bolani ichidagi boradagi onadan olish kerak bo'lgan sevgi, onalik tuyg'usi nimadan iboratligini tushunishingiz kerak. Qarang. U bilan o'tkazilgan vaqt va g'amxo'rlik ikkalasi haqiqiy ona mehri hisoblanadi. Hattoki bu sevgi hisoblanadi. Bilasizmi, sevgi nima deb javob berishganda, u ikki tuyg'udan vujudga keladigan holatdir. Mana sizga savol beraman. Siz uchun sevgi nima? Nima eringiz qanday sizni sevsa, siz o'zingizni sevgi sevimli deb hisoblaysiz? Aytganingizdek g'amxo'rlik qilsa.
Lekin g'amxo'rlik qilsa, sizga vaqt ajratmasa, sevgi bo'ladimi? Deylik, telefonda bo'ldi, mana pul berib qo'ydim senga, bo'ldi, mana hamma narsani olinglar, men ketdim, kun bo'yi ishlaman. Yo'q, yoningizda. Yo'q. Sevgi emas. Yoki bo'lmasa, kun bo'yi sizga vaqt ajratsa-da, g'amxo'rlik qilmasa. Yo'q, kuni bilan nima yeyapsan unda? To'g'ri. U ham sevgi. U ham sevgi emas. Bor chiqib ket undan ko'ra, menga g'amxo'rlik bor, nima qilasan, seni foydang yo'q. Bizda aslida izlayotgan sevgimiz har bir insonni nimaga isyon qiladi, bilasizmi ayollar? Yo'q, erkaklar farqi yo'q. Vaqt bilan g'amxo'rlikni baravar olsagina o'zini sevimli his qiladi. To'g'ri, to'g'ri. Chunki bola sevgini onasi tarafdan vaqt va g'amxo'rlik orqali olgan. Faqat vaqt bola bilan mazitsa qilamiz-ku, yana bola bilan ko'p vaqt o'tkazamiz kichik paytida. Mana nima qilamiz? G'amxo'rlik qilamiz. Pampersini alishtiramiz, bir kiyim olib beramiz, o'zingiz aytdingiz, kashasini beramiz. Ha? Yani nima g'amxo'rlik, uni silaymiz, bag'rimizga uxlatamiz vaqtida. İki narsani kichiklik paytida bola to'liqqonli olsa, katta bo'lganda sevgi qidirmaydi. Kutadi-ku, qidirish qanaqa kutadi? Yo'q, bo'lmayapti. Men hayotimda omadsiz bo'ldi turmushim. Nimaga omadsiz deb biladi, bilasizmi? Bolaligida to'liqqonli ikkalasini olmagan haligi odamdan kutadi. U g'amxo'r bo'lishi mumkin, lekin vaqt ajratmayaptimi, bo'lsa, yo'q, bu sevgi emas. Bu bilan men omadli emasman. Yoki g'amxo'rda vaqt ajratmaydi. Yoki chappasi. İki narsani to'liq ola olmagan odam men baxtli emasman deydi. Chunki unda bolaligida berilmagan. A buni esa bola kun bo'yi 3 soat davomida to'ldiradi bir kunlik dozasini. Shunaqa. Siz 3 soat davomida g'amxo'r g'amxo'rlik bilan bolaga vaqt aj 3 soat ko'p emas. Vaqt ajratsangiz ikkalasini bola bugungi ya'ni miqdorini to'ldiradi. 3 soat. Siz kun bo'yi ishlab ham 3 soat to'liqqonli u bilan o'ynab, yaxshi ko'rib, vaqt o'tkazib, ya'ni plus, ya'ni qo'shimchasiga siz unga g'amxo'rlik qilsangiz, u bugungi dozani to'yinadi. To'g'ri. Biz o'ylaymizki, kun bo'yi kolaskani mamatga qo'yib, telefonda o'ynab, lekin birgaman. Og'ziga kashani tiqib, televizor qarab, telefonni qo'limizda ila ovqatni pishirib, men bolaga nimadir beryapman deb o'ylaymiz. U dozasini baribir olmaydingizda kun 24 soat bo'lsa, uni haq berayotgan bo'lsangiz. 3 soat to'liqqonlik bersangiz yetarli. Bu bo'lsin 1 yoshdan to 7-9 yoshgacha bolalarga ham bu ishlaydigan texnika. O'zi to'g'ri qilayotgan ekanman-da. Ya'ni 3 soat to'ldirsangiz bo'ldi. Siz miyingiz uchun men to'g'ri qilyapman deyishingiz bilan sizga yanaga o'z topiladi. Men ona bo'la olyapman deyishingiz bilan. Haliga aytdim-ku, sen o'zing yaxshimassan, shuning boshqalar ketish kerak degan narsa uchun boshqalarni chiqarib olgan aslida. To'g'ri. Ong yostingiz. Bizni hamma narsa ong yostimizda bo'layotgan informatsiyalar orqali vujudga keladi. To'g'ri, to'g'ri. Shu narsa emas. Oldimizda nima bo'lsa, demak, mana ongimda shunaqa narsa bor. Siz o'zingiz uchun o'sha qonun qoidani, hamma ona bo'la olayman, ham ishlay olayman, ham pul topa olayman, ham o'zimga omadli ayollar qatoriga kira olayman. Hammasini birdaniga bu meni uchun qiyinchilik yuzaga keltirmaydi va tarbiyada hech qanday o'zgarishlar sezilmaydi degan xulosani o'zingizga kiritsangiz, xuddi shunday xulosa. Uni juda ham kuchli kiritishim kerak. Bilasizmi, juda ham kuchliman, buni tushunsangiz bo'ldi. Yana bitta savolim bor-da, gapingiz bo'lmadimi? Yo'q. Kichkinaligimda o'sha yosh kichkina paytimda juda o'ziga ishongan qiz bo'lganman. Hozir ham shunaqa. O'zimga ishongan bo'lganman, lekin qizimda u narsani ko'rmayapman. U ota mehri kamligidan emasmi-kan deb o'ylab qoldim. 7 yosh. Nimani ko'rmayapsiz qizingizda? U ham atrofdagi gaplarga xulosalarga quloq solaveradi-da. Men o'zim o'tirib unga kim maslahat beraman? Sen nega birovni gapiga, voy senga kimdir xunu desa, sen xunu bo'lib qolmaysan-ku. Ya'ni o'sha agar xunu desa, u o'ziga shuni oladi. Ha, shunaqa deyapti. Men sezib qoldim-da, ani kuzatuvchanlik yonim bor. Aytadiki, nimaga choching, nimaga mandagi bo'yanishga harakat qil. Endi meni ko'ryapti, bo'yanaman har kuni. Nimaga sen bo'yanishga harakat qilsan deb chuqurroq izlasam, unga jiyanim xunusan deb dedim. Sen qanaqasiga xunu bo'lasan dedim. Sen oynaga qara dedi. Mana sen qo'ling bor-ku dedim men. Agar men senga yo'q desam, seni qo'ling yo'q bo'lib qoladimi dedim. Tushuntirdim. Mashaqim, a dedi. Men chiroyliman de, nimaga unaqa? Bu qachon bo'ladi? Mana agar o'smir yoshda bo'lganda bu norma derdim. Hali o'smirga kirmaganda, kichkina kichkina hali bu. Buni bu vaziyatga kelishi sizlar tarafdan otamas ota-ona tarafdan uni kam maqtashlaring. Lekin juda ko'p maqtaymiz. Qanaqa maqtaysiz?
Mani go'zalim chaqirganimda shunaqa narsalar edim, adasi ham. Biz sababini aytmasdan qilamiz buni. Na, sababini aytish kerak. Ko'pincha biz maqtagan paytda biror bir xatti harakat qilgan paytda maqtaymiz. Nimadir evaziga oladi. Be sabab bo'lishi. Be sabab. Televizor ko'rib o'tiribdi. Chochini chirg'onligini qara qizim. Sababi yo'q uning uchun aytganingizda. Va uni maqtagan paytingizda, mana sen meni go'zalimsan. U go'zallik ichiga nima kirishi uni hali bilmaydi u. U biz bilamiz go'zallikka ko'z, qosh, kiprik, soch, bo'y bas kirishini ular bilmaydi. Siz bolalarga har bir nuqtasini aytib maqtashingiz kerak. Qizlar ayniqsa. Sochingni go'zalligini qara, qalin isbot. Qalinligini qaragin, qop-qoraligini qaragin, silliqligini uqlatgan qilmaysan katta bo'lsang, silliqligini qaragin. Hali isboti bilan bersang, kompleks paydo bo'lmaydi. Demak, bugundan keyin maqtagan paytingiz har bir nima qismini aytib maqtang. So'zma-so'z, dosловно. Yuzida, yuzida qanaqadir kompleksni o'zini his qilayotgan bo'lsa, demak, har safar uni qoshini, kiprigini, labini, yuzini, mana shu e'tibor ko'proq qaratishingiz kerak maqtaganda. Shunda uni samotsinkasini jamiyat tarafdan, ya'ni buzolmaydi. Aslida jamiyatni samotsinkani o'ldirish juda katta bo'lagi ahamiyat. 7 yoshdan keyin bo'ldi jamiyatni уже buzishni boshlaydi. Maktab, birinchi sinf maktabi, tashqaridagi odamlar, ular boshqa narsaga e'tibor berishni boshlaydi. U dunyo qarashi kengayadi-ku. Oila jamiyatidan kattaroq jamiyatga chiqadi-ku maktabga chiqqandan keyin. Ana endi ularni ta'sir o'tkazishi xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham bo'ladi. Oson bo'ladi. Bo'ladi u. Mana hozir biz farzandlarimizga o'rgatyapmiz-ku shu narsalarni. Undan oldin men o'zimni boshqa farzandlar ichida, opalarim ichida sezaman deb boshqacharoq qanaqa ma'noda. Shunaqa siz aytayotgan narsalar menda bo'lganda, lekin ota-onam menga o'tirib so'zma-so'z aytmaganlar. Buting chiroyli, buting chiroyli. Lekin men o'zimni shunaqa yoshligimdan kimdir menga aytolmaydi, aytolmaydi men qatimdir xunukligimni. Bilasizmi qanaqa bo'ladi? Qaysi farzandlarda bo'ladi? O'g'il kutilgan, ya'ni shunaqa farzandlar borki oilada, ular o'zini yaxshiligini isbotlash uchun yashaydigan farzandlar bor. Deylik, boshqalardan yaxshiroq bo'lishim kerak. Degan farzandlar bor o'rtada. O'shunaqa farzandlarda aliga o'zini hamma chirtasini o'zi maqtab, mana menga aytmagan, lekin opamdan, singlimdan ko'ra men kamroq olayotganimni sezsam mehrini, tak, mana bu qismlarimni rivojlantirsam, onam menga e'tibor beradi. Isbotlash orqali o'zingizni tiklab olgan bo'lishingiz mumkin. Bu yaxshimi? Endi bilasizmi? Qaysidir ma'noda yomon. Bu ko'p quvvatingizni yeydi. Katta bo'lsangiz ham, agar isbotlayversiz, mana isbotladingiz-ku yaxshi onaligingizni. Kuchingiz yeb qo'ydimi? Tushundingizmi? U bolalikdan kelib chiqqan isbotlash. Bu narsani men oyim bilan aniq qildim, gaplashdim. Lekin baribir ona, ha, men unaqaman deb aytmaydilar. Lekin menga bitta psixolog aytdiki, onang sendan kechirim so'rashi kerak shu narsa uchun. Yo'q. Keyin men shu narsa bilan oyim bilan kelishib oldim. Yo'q. Otam ham, onam ham ilmli insonlarda. Ikkalasi ham mana men qanaq o'zim anglagan bo'lsam, ular ham vaqtida o'zini anglagan insonlar. Ya'ni kim ulardan unaqa bilar bilmasam unaqa narsa chiqishi mumkin emas deb o'ylayman. Onam menga o'tirib bu narsani tushuntirganlarda. Ya'ni qiz farzand qancha to'g'ri noto'g'riligini bila olmaymiz, bilasizmi? Bu faqat hayotimizda yashashimiz davomida mana hozir chiqib keldik, o'zingizni qaydadir ona yaxshi ona rolini o'ynayman deb charchab qolganingiz. Chiqib keldik-ku baribir. Chiqdi, to'g'ri. Siz qanday ayta olasiz, onam qachondir to'g'ri bergan deb. Ular o'zlari ham o'zlari noto'g'ri deb bilmagan uni. Endi qo'lidan kelguncha berganda, o'sha zamonda nima qo'lidan kelsa, imkon qadarcha. Lekin ko'rsam qaytadir baribir nida davali, hali travmacha bo'lganki, mana o'zingizni isbotlab qo'ydingiz yana. I charchab qoldingiz bundan. Nima qilyapman men dediz. Mana aytib berayotganda bu charchab qolganingizni isbotlab, bir yaxshiroq bo'lib beraman deyishga harakat qilishingiz orqali charchab qolishingiz bu. Lekin qaysidir ma'noda o'sha isbot ham mana juda hech narsa qilmagandan ko'ra yaxshiroq hisoblanadi. Undan ko'ra shunday o'zini chiqargani yaxshiroq. Hech narsa qilmasdan umuman ham zararli bo'lgandan ko'ra odam. Bu shunaqa odamlar. Bo'ldi yomon deyishga, men yomonman, ishlamayman, o'zimni topmayman hayotda. Mana ota-onam yomon deyishga. O'sha pozitsiya yaxshiroq demoqchisiz. Yo'q. Yomon, sizniki yaxshiroq. Isbot qilganimiz yaxshiroq demoqchiman. Hech narsa qilmagandan ko'ra. Aytasizki, isbotlar yaxshimi, yomonmi degan savol berdingiz. O'sha savolingizga javob. Hech narsa qilmagandan ko'ra
isbotlab qayerdadir o'zimizni namoyon qilib qandaydir nimadirlarga erishganimiz yaxshiroq. Albatta isbotlash ham zo'r emas. Energiyani oladi. Energiyani juda ko'p kuchni oladi. Lekin anu butunlik o'ziga ham zarar, boshqalarga ham zarar yetkazadigan inson bo'lib katta bo'lgandan ko'ra. Qo'l siltab qo'ygandan ko'ra. Borki shunaqa odamlar, ichib ketgan, chekib ketgan va umum jamiyatga foydasi yo'q. Yoki shunaqa ayollar bor. Hech kim o'ziga ham foyda keltirmaydigan ayollar bor. Masalan, endi mana siz aytdingizku, hozir o'g'il farzand kutishgan bo'lishi mumkin deb. O'shanda hozirgi pozitsiya ham to'g'rimi? Mana kimningadir nimadir isbot qilish niyatida emas ichim. De. Unaqa vaziyat emas lekin. Nimani masalan? O'zimga bo'lgan ishonch demoqchiman-da, kim nimandir isbotlamoqchi emasman kimgadir. Mana bilmasdan isbotlab qo'ysiz-ku, hammaga yaxshi onaligingiz. Ha, yaxshi onaligimni ha. Shunaqa bo'ldi. Uni tan ola olaman, chunki ko'p atrofdan shunaqa signal keldi-da. O'shanda mana ona bo'la olaman dedim. Shunga nisbatan. Boshqa narsaga nisbatan lekin yo'q, unaqa isbot. Bo'ldi, yo'q bo'lsa, siz asosiysi bilasizmi? Sizga bu vaziyat yoqayotgan bo'lsa bo'ldi, lekin boyagi vaziyat yoqmadi-ku, mana sizga ko'rsatib berdim. Bu isbotlaganingizni. Lekin boshqa vaziyatlar sizni bezovta qilmayotgan bo'lsa, sizdan kuch olmayotgan bo'lsa, sizga yoqayotgan bo'lsa, siz to'g'risiz. Bu yerda yo'q to'g'ri, noto'g'ri degan aniq formulalar yo'q. O'sha vaziyatda siz o'zingizni yaxshi his qilasiz, energiyada his qilasiz. Xotirjamligim. Xotirjamman. Menga bu yoqayapti. Ishim, qilayotgan xatti-harakatim, bundan ham quvvat, bundan ham charchamayman. O'zingiz uchun to'g'ri. Bo'ldi. To'g'ri. Aniq formula yo'q. Noto'g'ri, to'g'ri degan. Har bir insonning individual o'zini to'g'ri, noto'g'risi bor. Men sizga masalan, yoqayotgan narsa menga yoqmasligi mumkin. Yo'q, men bundan kucha olmayman, nima kerak? Menga deyishim mumkin. Kuch olgan kunim, kuch olganingiz o'sha qilayotgan xatti-harakatingizdan va bu sizni boshqalarga zarar, o'zingizga zarar yetkazmayotgan, charchatmayotganini bildingizmi? To'g'ri qilyapsiz. Boyagi holatda charchab qoldingiz-ku. Demak, nimadirni o'zgartirishim kerak. Mana shunday bilib olsangiz bo'ladi. To'g'ri. Suhbatimiz jarayonida nimani tushundingiz va o'zingiz uchun nima oldingiz? Juda ko'p narsa tushundim, xulosalarim ochiqlik bo'ldi. Bilmagan savollarim savollarim qolgan edi, o'shaligi javob topdim. Ikkilanishingiz ketdimi? Ana, to'g'ri qilyapmanmi, noto'g'ri qilyapmanmi? Ha, ketdi. U narsa ketdi. U boshqa maqsadga kirib kelgandingiz-ku. To'g'ri yo'ldamanmi yoki noto'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Bildingizmi qaysi tarafi siz uchun to'g'riligini, hozir anglab oldingizmi o'zingiz uchun? Angladim. Asosiysi o'sha. O'zimga yaxshi energiya bo'lsa, men qaysi vaziyatda o'zim xotirjam qilsam, xotirjam bo'lsam, o'sha vaziyat menga yaxshi. Degan. Tushundim. Tanishganimiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Sizga yordam berib olgan bo'lsam, rahmat. Bag'oyatda xursandmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizdan charchamang, sog' bo'ling.